Assalomu alaykum. Akalar, hormanglar. Mana yangi razmerlarimiz keldi. Akfa alyuminiy. Terib qo'ydik. Hamma razmerdan bor. Hamma razmer to'liq chiqadi, xudo xohlasa. Mana qo'shqanotlilari ham bor. Alyuminiydan. Manzil o'sha joy. Akfa Optim Kumushtola savdo do'koni. Farg'ona Bag'doddan. Mana 82, 82 10, 70 ga 180, 90 ga 190, hamma razmerdan bor ekan. Ko'ringlar, kelinglar, narxlari arzon. Agar ulgurji olaman deganga bundan ham xudo xohlasa tushib beramiz, kelishamiz. Muammosi yo'q. Kelinglar, ko'ringlar, xudo xohlasa chiroyli qilib hal qilib beramiz aka.